She'riyat ixlosmandlariga Kamina Nurumad Imomovdan alangali salom. Navbatdagi she'rimni e'tiborlaringizga havola etaman. Shoirman deb ba'zi birlar o'zini, tap tortmayin yumib mahkam ko'zini, meniki der birovlarning so'zini, uyati yo'q ko'chirmachi shoirning. Qani do'stim, o'qib ko'rda baho ber, kechagina yozildi bu yangi she'r, birovlarning she'rin o'zim yozdim der, uyati yo'q ko'chirmachi shoirning. Bo'larmikan bunday kasni kechirib, yaxshi she'rni oladida ko'chirib, ismin qo'yar shoir ismin o'chirib, uyati yo'q ko'chirmachi shoirning. Ko'tarilib borar pilla poyadan, tug'ilgandir keyin sharm hayodan, farqi yo'qdir ko'lankadan soyadan, uyati yo'q ko'chirmachi shoirning. Keriladi davralarda savlat to'kib, meniki der birovlarning she'rin o'qib, dog'da qolar yozgan shoir zahmat chekib, uyati yo'q ko'chirmachi shoirning. Tepa soching tikka bo'lar qaynar qon, bo'lmasmikan yesa topib halol non, nechun kerak soxta obro', soxta shon, uyati yo'q ko'chirmachi shoirning. Nurmat Imomov, Qashqadaryo viloyati, G'uzor tumani.